Теперь у нас достаточно. Можно фонду же. Yok koyayım. Vay ana kötü bulan oğlum var hey. Kar ihtimal bir kaç kere bulan. Assalomu alaykum va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Sog'-salomatmisizlar? Qarang, ugrilarga ham oxirgi videoni ko'ringda, oxirgi videoniga Safari Japonskaya haqida aytganman. Urgi o'zi sal dieta qilsangiz o'tib ketadi. Migren, migren, achchiq bodom kerakda. Uni yaxshilab o'rganay, aslida migrenga milisalikastindan yaxshi ketadi. Migrenga. Tushundingizmi? Polikistoz, polikistoz. Polikistoz marhabiyla homilador bo'lish uchun Hamidullayeva polikistoz. Ey, 100 marta aytaman sizlarga. Lechenie chistotelam. Lechenie chistotelam. Ey. Kecha ham aytdim. Ya'niki chistotel degan yo'q bor, baraka topkurlar. Insultga davo bor, birodalar. Hozir Almatadaman. Kto v Almate? Bratya, ещё я 2 дня буду здесь. Ацироз печени, гепатита. Мы уйдем отсюда. Инсульт, джигацирроз. Фиброфиброметоз. Можно вылечить фиброфиброметоз. Что это такое? Неврофиброметоз. Можно. Oyoqdan oyoq pixi chiqayotgan ekan, juda og'riyapti, nima qilish kerak? Oyoq pixi chiqayotgan bo'lsa, limon bor-ku, aytganman, ko'rmaysizlar-da. Tasavvur qiling mana limon, ha, mana dumaloq limon, sharta kallasini kesing-da, posti bilan shu oyog'ingizga yopishtiring. Ana shunday qilib yuribsiz. Almatani allergiya yo'tal. Hozir aytaman allergiya. Kamdan-kam ana yana yozing-da. Almatani juvayli 115-chida man, birodar, 115. Ana unga qarab yozinglar. Джуали 115. Я здесь, в Алмате, братья и сестры. Немного осталось от цирроза печени, гепатита, инсульт, до всяких болезней вообще-то. Псориазга. Псориазга, охорги видеом до курила, до сафора японская. Она еще не шла от шкирок, лекин псориаз хакада айтмагамман халабор. Poliartritga 100 marta video qilganman poliartritga. Qo'l va oyoq barmoqlarim terisi qichib ketyapti. Pashshaxoridagi ana qiling, asal bilan achchiq tosh bor-ku, kukunini o'shani aralashtiring deb psoriazga qo'ying. Tushundingizmi? Yana nima edi? Allergichskiy yo'tal. Yantoq iching dedim sizlarga. Yantoq allergichskiy yo'tal. Ana agar nimangiz bo'lmasa, issiqlab ketyapman agar. Agar davleniyangiz bo'lmasa, isirg'ida urug'i borki, isirg'ida urug'ini uzib tanovni ezib turib, taylab olsangiz ham bo'ladi. Что продаете? Ничего не продаю. Я не вмешиваюсь в денежных Yo'talga video qilganman, ko'ringlar. Nech pul? Так, chekishni taylashga bir dora ayting. Chekishni taylashga aytganman-ku. Ana uni живиться deydi, ruschasida живиться deydi. Tushundingizmi? Так, ana o'zbekchasida yel bor, yelim bor-ku, yelim ana uni ye archani yelimi. Lekin rossiyski bo'lsa zo'r bo'lardi. Yel yoki kedrniki. Mana nima deyapman, shuni ana uni shuni o'rniga ana uni chaynasa. Kundur yelimi borki islomiy do'konlarda bo'ladi. Ana shun. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Mona. Так, lyamlarga qurtini davolash usulini ayting. Aytganman-ku, sabzini soki bilan ana uni, sabzini soki bilan oshqovoqda urug'ini.
aralashtir. Bu 15 kun davomida, masalan 100 gram yosh bolalarga, masalan 5-6 yosh bolalarga 100 gram sabzi sokini, 100 gram oshqovoq durug'ini sokini, sokini ichiga urug'ni solasiz, ana nima qilasiz, tukasiz, blenderdan o'tkazasiz. Yoki asal ham solishingiz mumkin. Agar anasi bo'lmasa, nima deydi, allergiyasi bo'lmasa, o'shani 1 soat ichiga ichirib bo'lishingiz kerak. Tong otarda. Tong otarda. Şimdi 1 saat içi geçirip boyganda ki 2 saat hiç nasıl yedirmeyiz. 2 saatten bir de slabitilini biraz. Yani ki sano, makkayı sano ama hani şundan biraz. 15 gün şunu aklayın. Şunu diyeyim ben. Boş oğruyken, kon aylaşırken. Asterhan Rozi'yi tekşirttirin. Boş yüz uçandan oğruyu verirdi. Şunu diyeyim ben. Boş oğruyken. Köp narsa umurtka giyen boğuluk. Можно русском, на русском. Şu Buxoro'ga mı? Buxoro'ga ulgur mu yapman? Doğru çünkü, çünkü 20'sida ket yapman. Endi Buxoro'ga yangi yilgacha boraman, xudo xolos. Kelayotgan oyga. Bolalar siyib qo'yishiga nima qilasiz? Tak, dorlarni ko'zimizni o'ynatib maqtayapsiz. Namanganga ham yetib keladimi? Zakaz qilsak. Ha, xudo xohlasa Namanganga ham bor. Namanganga ham yetkazamiz xudo xohlasa. O'tdagi toshni tushirishda iloji bo'yami? Bo'yami? Ha, xudo xohlasa bo'ladi. Tak, operatsiyadan keyingi ichi tezroq bitishiga maslahat bering. Operatsiyadan keyin İç tezroq bitishiga. Qayer, kesirib bo'lgandingizmi? Ta, tizzadagi sariq suvni qanday ketirsa bo'ladi? Tizzadagi sariq suvni birinchi navbatda mayli, ana u bilan nima qiling? Tuzli suv. Tuzli suvga lattani nima tiqib turib, shib qilib, ana tizzangizga bog'lab ko'ring. Faqat issiq holatda emas. Yana 100 marta aytgan buni, birodarlar. Chuvalchang deb. Yuz falajiga maslahat bering. Yuz falajiga qarang, propolis nastoykasini ichishingiz ham mumkin. Ya'ni propolis nastoy, kim betga surtish mumkin. Yana eng yana osontroq usul. Osontroq usuli toza mo'miyo topasiz. Toza mo'miyoni 1 gramini 1 litrga solib turib, aralashtirib, ana shuni 200 gramdan 3 mahal ichasiz och qoringa. Tushundingizmi? 1 gramini 1 litr iliq suvga aralashtirasiz, lekin toza bo'lishi kerak mo'miyo. Aytib qo'ya. Uni aralashtirib shuni ichib yurasiz. Tashqaridan bo'lsa ona tashqi tomondan 1 gramini 100 gram iliq suvga aralashtirib, o'sha mumiyoni burningizga ham tomizasiz. Yuzingizga ham surtasiz mumiyoni. 25 kunlar qilasiz. 25 kun ichib, xuddi shu holatda 25 kundan keyin 10 kun dam olasiz. Yana agar o'xshamasa, yana davom etasiz 25 kun. Tushundingizmi? Migrenga ham ayting. Migrenga hozir aytdim, yana ko'p 20 xil usuli borda migrenda ham. Davleniyaga ayting nimadir. Davleniya har qanday, davleniya umurtqadan qisilishdan, astrakandrozdan ham bo'ladi. Qon quyuqligidan ham bo'ladi, baraka topkurlar. Undan keyin davleniyani tushirishin oddiga har qanday xom holatdagi sok, meva, sabzavot soklari davleniyani tushiradi. Tushundingizmi? Sabzi sok bilan qizilchani sokini aralashtirib iching, davleniyasi tushadi. Piyoz puslog'ini damlab ichsangiz ham, ana chesnokni puslog'ini damlab ichsangiz ham, agar aralashtirib ichsangiz undan-da yaxshi. Ya'ni aterosklerozni ochadi. Piyoz puslog'i bilan chesnokni puslog'ini damlab ichib yotavering. Oddiygina davleniyani tushirish uchun yantoqni qaynatib iching, yantoq. İçing damlab turib. Bo'g'inlaringiz yaxshi bo'ladi. Tomog'ingiz og'risa, tomoq og'rilari yaxshi bo'lib ketadi. Bir dunyo narsa. Soqol o'stirishga yaqinda bitta qo'ydim. Ana qildim. Video qo'ydim. O'tdagi toshga, o'tdagi tosh uchun bir nechta hafta yoki oy ketadi. Bir nechta yoki oy. Kitoblar yozilishicha operatsiyasiz usuli, operatsiyasiz. Ya'niki, o'tdagi toshda operatsiya, umuman operatsiya kerak emas. Nima qilish kerak? Oddiygina tasavvur qiling, ana oldingiz. Sabzi soki 150 gram sabzi soki deng. Ha, tushundingizmi? 150 sabzi soki, 150 qizilchani soki. Qizilchani sokini, lekin qizilchani soki 2 soat, 2 soat turgandan keyin ishlatilish kerak. Tushundingizmi? Birinchi qirg'ichdan o'tkazasiz boyaki yoki kofe molkadan, sok vijimalkadan o'tkazib olasiz, ana ona qizilchani sokini.
Tushundingizmi? Ya'ni la, qizil lavlagini sokin o'tkazib qo'ydingiz. 2 soat turgandan keyin shartta mana uni sokin aralashtirib boshlaysiz. Mana sabzini sokini chiqarib olasiz-da, sabzini sokiga bodringni sokini qo'shasiz bir xil tenglikda. Undan keyin bunga ana uni qo'shasiz. Lavlagini sokini qo'shdingiz. Qancha bo'ldi? 450 bo'ldi. 450 kamroq 200 gramdan qiling har biri. Hammasini qo'shingda bir-biriga aralashtirib, ana shuni kun davomida ichishingiz kerak. Tushundingizmi? Kun davomida ichishingiz kerak. Lekin bor, non yemaysiz. Umuman xamirlik biror narsa yemaysiz. Ya'ni xamirlik, shirinlik va go'sht yemagan holda faqat meva sabzavot endi no'hat, po'hat, yana boyagi narsalar yeyishingiz mumkin. Faqat go'shtsiz, xamirlik, shirinlik, go'shtsiz narsa yesangiz bir necha hafta yoki oy deyilyapti. O'lmaysiz bir oy biror narsa ana qilsangiz. Hech kim o'lib qolmaydi. Non, go'sht yemasa, shirinlik yemasa. Tushundingizmi? Mana shunday qilsangiz hech qanday operatsiya kerak emas deyilyapti. Tushuntira oldimmi sizlarga? Hech qanaqangi operatsiya, suv qilib tushirib yuboradi deyilyapti. Tushuntira oldimmi sizlarga? Tak, ketdik yana, davom etamiz. Hazm yaxshi emas. Qarang, hazmni yaxshilash uchun chesnochnaya voda. Когда октав, когда октав слишком дорого для нас, 50 тысяч оказывается самолет, очень долго, или 2 дня уходит, 56 часов на автобусе, ого, я не очень так богат. Шокер деген болашерге ташқарда эфирімді кузату өтіріпті. Ойсы сұранчы, бошымды аймай, о, ах, көп бойып кете апты. Так, шамоллаш, анчы өтіп кеткен, нұма қыса. Әнді сауылар жүді көпті бұрадарлы, видеоларын көріп чықылы, қайта-қайта. Пой, слишком, это 56 часов, да? Это слишком, у меня нет такое время. Бағрым осылып қол, бағрым, нұма дегені? Бұрын бітішіге, дорыларыз бұр, бұрын тіше ұйшам, ман дойым ұйшар ойтада нарсалар айтаман. Tushundingizmi? Uy sharoitida burun bichiga tuzli suv qiling, vodorod periks qiling, aloydi yoki anoni qiling, achchiq bodom yog'ini tomizib yuring yoki anavi tak bitta anavi bor edi, shu esimdan chiqib ketdi-da. Yaxshi bir giyoh bor edi. Salomat bo'ling, Jasur. Tak, brije oktobe с помощью она после Нового года. Ладно. Вахид, подагра. Подаграга. Подагра бунда қилиш. Мочевой кислотаны чиқариш учун. Қаранг. Оддигини ана уни ичиб юришингиз мумкин. Мочевой кислотаны чиқариш. Гўш емаган ҳолда, фақат гўш емасангиз сизда подагра қолмайди. Бағр, жигар. Бўлди, тушундим. Ҳозир айтаман жигарга ҳам. Simichkan bor-ku, o'zimizda kunga boqar. O'sha kunga boqqarda tomirni qaynatib ichib yursangiz, podagradan qutulasiz. Ya'ni mochevoy kislotani chiqaradi. O'sha mochevoy kislotani chiqaradigan yana polianavi bor. Pochichniy chay bor, ya'ni artisifon. Ana shuni ham ichib yursangiz podagradan qutulasiz. Lekini bor, baraka topkur, lekini bor. Siz go'sh yemaysiz, turishingiz kerak. Komila Baravaya matka krasnaya shotka. Bu haqda kengroq ma'lumot qilaman. Xo'p. 100 qismida chiqqan jigar o'zingiz lezva bilan shunday kesingda, faqat ana oqilmi, shunday chiqarib tashlang. Bo'lmasa, xirurgga boring. Hech narsa emas, olib tashlasa bo'ladi. 12 mm buyrak toshi tushadimi? Tushadi. Boyagi o'tdagi tosh haqida qildim-ku, ana shuna qiling. Angina nima qilsa bo'ladi? Angina oddigina kerosin topsangiz, kerosin bilan qiling, kerosin bilan anginani. Tushundingizmi? Yoki anginani yantoq choy, boya aytganimdek yantoq choyini iching, anginaningiz zo'r foyda. Ashur, blin, shuncha savol berdim. Bu gapni qilmang, birodar, balakirat qilib tashlayman. Ha, понятно. Так, Питер. Так. Бел грижется, не могу сказать. Якши каста прав керек. Вот чувальчен керек. Короче, biznikini ham. Xo'p. Shporaga ma'lumot yig'ayapman, birodarlar, shporaga. Qani? Ha, Almatadaman, birodarlar, 2 kun yana shu yerda bo'laman, 2 kundan keyin ketaman.
Tushundingiz mi? Birodarlar, dorimiz oz qoldi. Dori oz qoldi, aytib qo'yay. Jigar sirroz, gepatit. Ta. Bulat Koke, ваш номер дать. В Алмате, братья и сестры, казахстанские, алматинские, братья и сестры, пишите телефон номер. У нас есть живой филиал, и мы оставляем, эти сборы. Телефон, у него телефон Булат, имя Булат, телефон номер 8 700 145 66 52. Бишкек. Бишкек емес. Бишкекте ана дөстлік. Дөстлік деген немесе бар, чигарасы бар. Қордай. Қордай. Қордайға барамыз, Құдай қаласа. Границаға жақын. Гы. Нема я? Еріңле апты. От хронического гастрита, как избавиться? Сестра, у меня есть очень много на эту тему. В данный момент вы попейте. Очень жарко. Ой, елки-палки, теплый пол. Надо, пожалуйста, откройте. Вообще жарко. Здесь? Да. Нет. Спотел, да, да. Не, 8 700 145 66 52. Булат. Имя Булат. Сделайте видео одно и у детей. У меня две видео. И на ТикТок, и на Инстаграме есть. При аденоиде, братья и сестры, при аденоиде очень помогает. И очень много я спасибо слышал уже. Отзывы были. Обыкновенная красная свекла, братья и сестры, при аденоиде. Пожалуйста, попробуйте. Пожалуйста. Красная свекла при гайморите. При аденоиде. Капайте в нос. У кого гайморит, у кого аденоиды, у кого закупорки в носу. Вы, понятно вам? Закупорки. У кого нос забитый. Диффузная фиброзная кистозная. Болиголов настойка. Анемия. Анемия ведет яманку, фолликула. Фолликул, джигулдон хайнашина. Ханакилки сабура. Джигулдон хайнашина. Джигулдон. Сабзу сокуничин. Карамзу сокуничин. О. Гепатит С. О, гепатит С. Я уже сказал. Гепатит С. Телефон в Алмате. Телефон в Алмате. Доставки есть у вас? По Казахстану. Есть. По Казахстану. Да. В Казахстане отправка есть. Гепатит С. Цирроз печень. Еще. Индрайвер, такси. Не. Инсульт, братья и сестры. Я очень много уже есть. Очень много уже отзывов от инсульта, от цирроз печени, от гепатиты. Очень много. Телефон номер. Живой. Пишу надо. Томогдаги. Гатчи. Jigarda B. Jigarda B bo'lmasa qayerliksiz? O'zbekcha gapir, qiynalib ketding. Musurmon Qambarov, musurmon deb musurdakilarni aytadi. Musurmon Qambarov. Birodar, tushundingizmi? Musulmon bo'ladi, baraka topkur. Tushundingizmi? Musurg'o mo, siz musurga ketding, sizni blokirovat qilyapman. Tak. Ko'krak bezi saratoniga boligolof nastoyka. Boligolof nastoyka ichinglar. Keyin chistoteldan, chistotelni damlab turib, bir osh qoshig'ini 200 gram damlab turib, ana uni lattaga botirib ko'krakka bosinglar. Bo'ladi chuvalchangni hozir ham ichsa. Tushundingizmi? Так, что там диабет есть?
Что там диабет? При диабете, братья и сестры, есть растение стевия, галега, есть еще корень ревина, корни одуванчика, корни цикория, лопух, корни лопуха, надземная часть цикория, стручки фасоли. При, даже при первом типе сахарного диабета. Понятно вам? Burundagi go'sht agar juda bo'lib ketmagan bo'lsa, birodar, burundagi go'sht rosa o'sib ketmagan bo'lsa, tuzli suv, shertak tuzli suv bilan yoki ana bor-ku, pishvoy soda, o'sha bilan tomizib-tomizib quritib qo'yishingiz mumkin. Yana bitta narsa, chistotel, bo'ya aytdim, chistotel, ya'ni qonchob deydi o'zbekchasida. В Туркменистане нету этого сбора. А как танышлары сбор? Танышларым бор. Какой сбор вам нужен? Аллергия нема кылсак болады. Бадан кычыга. Аллергия, мама, яна айткан, мама, как калам кычып кет, сызды гапизга. Аллергия, яна тоғы ичин деп 100 марта айттам. Пёс, пёслоғыны ичин деп 100 марта айттам. Яна, бір курты изді текшерттірін. Паразит төліп кеткен бір. Как избавиться от экземы? Обыкновенное говяжье, я уже сказал, вчера сказал, обыкновенное говяжье, говядина, в воду прокипятить, не солить, и образуется пена. Этой пены на экзему, понятно, на экзему. И еще есть сафора японская, я уже видео делал, посмотрите. Васкулит. Васкулитке давай тинг. Юльдус. Васкулитке давай. Худо халаза чуал чайнда босым. Едрин. Чудизмы? Чуал чайнда едрин. Черты апсуску. Васкулитке. Ханда нема кылай? Шуна гапрыш керек да. Нос кавакны. Pöste, buyrak taşını çıradım. Endi çırad deyip aytken mi? Hakikaten ama şurada recep bor. Bor şurada recep. Salam aleyküm assalam. Taksikoz gada bu bor mu? Albatta bor. Albatta bor. Ana onu açık ermondan içip içip durun. Açık ermondan. Taksikoz gada. Gnoy uşak. Как лечит? В первую очередь перексин водород надо обработку сделать, а потом или черный тмин, масло черного тмина, или горький миндаль, или обыкновенный сок лука. Пожалуйста, пожалуйста, так делайте. Тахикардияга доим сўрама жавоб бермас. 100 марта жавоб берган Рано Собирова, барака топкур. 100 марта тахикардия бу учун шундай аптека жонга борасиз, аптека ака дейсиз, барака топкур. Ана уни қизил дўлананинг гулидан бер дейсиз. Қизил дўлананинг гулини жа пулингиз бўлмаса тахикардия учун қизил лавлагини соқини ичинг, сабзи соқинига аралаштириб. Чеснокни соқ анаусини ичинг, қонингиз нима бўлади? Суйлади. 100 Mart aytgan men. Tak, tak, tak. Artritga chuvalchang ichdim, foydasi bo'lmadi. Boshqa yo'lni ayting. I? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Sizga bepul usulini aytsam ham yo'q deysizmi? Artritga. Boring doktorlaringizda bo'lasin sizni bo'lmasa. Odamlar koksartrozdan, aseptik nekrozdan yaxshi bo'lib boryapti. Boshqa oson turoq usulini. Murodan nima qilay yana undan ortiq? Uyingizda chuvalchang turibdi, shuni chuqqalab quritib yeng deyapman, qattiq aralashtirib yeng deyapman. Shunday ham bo'ladimi odamzod? Xafa bo'ldim sizdan. Bo'sh aylanishining sabablari ham ko'pda, birodar.
Так, дудукланышке маслахат берин. Дудукланышке, дудукланышке, бродар, халы, ана ок нимасыны, нима дейди, нимасыны кылганыбыз жоқ, лекин китопларда жазылышча бизларда терминатор чыкты, терминатор. Халы лекин өзімізді сынап, яны бронтага беріп көріп, дудугы яхшы болып кеткеннен кейін, хохласаңыз олың, бродар, терминатор. Түшүндүңүз мү? Lekin duduqlanishga informatsiya bor. Duduqlanishga. Har qanday qondagi infeksiyani, birodar, agar Almatada bo'lsangiz, pожалуйста, Qozog'istonda ichida bo'lsangiz, qondagi virus, ya'niki boyaqa OI, ya'niki TS degani ham ancha tushadi. Uje rezultatlar bor, birodar, tushundingizmi? Telefon nomer, agar Qozog'istonda ichida bo'lsangiz, tak, 8 700 145 66 52. Agar nimadaman, hozir Almatadaman. Almatada yana 2 yana 2 kun bo'laman. İki kundan keyin ketaman. Sizdan godor olay gepatit B'ga. Gepatit Gulmira Ro'zboyeva, siz qayerliksiz? Siz qayerliksiz? Şer geçtiladi hozir. Mayli, xafa bo'lganlar, mayli, xafa bo'lmasin. Xafa bo'lmasin. Pamet kuchaytirish, aytganman, pametni kuchaytirish uchun ayni damda anavi xotirani kundir yelimini aytganman bu haqda. Bu haqda aytganman. Til oqarishi nimadan? Til oqarishimi? Til oqarishi ana undan o't qopidan. Xurvatli negativlar, mana o'ng qo'lim. Aytganman-da. O'ng qo'lim anavi firula vanyuchaya. Firula, ya'niki nomerday. Yo'talga zo'r, bronxial astma, bronxit, astma, o'pkadagi har qanday anavlarga, ichidagi yaralarga hozir bir narsa deyolmayman, hozir o'zimda sinab ko'ryapman. Ana o'ng qo'lim mana bu, sizlarda chap ko'rinadi. İçib ko'ray. Yo'tallarga zo'r ketyapti-da bu yo'taldi. Bittaga qoldiradi deydi. Bismillah. Papiloma virusi degan narsa bor-da, papiloma virusi. Papiloma virusi mana tushiga chiqib ketadi mana bu. Papiloma virusi. Ana shu virusni qondan tozalash kerak. Vaqt kana bir. Xo'p, Buxoroga qachon kelasiz? Ma'rufjon Ro'ziyev, Buxoroga qarang, biroz vaqt bor, yangi yilgacha boraman, xudo xohlasa. Yangi yilgacha. Boyaga papiloma virusini istasangiz mana bunga muda qilasiz, qarang. Mana giyohimizni qaynatasiz-da, masalan 4 litr suvga shunday solasiz-da. Mana jigar sirroz dorisi, insult, gepatit, pepatit shundan dorisi. Nima qilish kerak, qarang. Ya'niki OIT, ya'ni sesiga bor-ku. Ya'ni shunda kasallik bor-ku. VIC degan kasallik. Mana shunga 4 litrga shunday solasiz, 4 litr suvga qaynatasiz. Qaynatasiz 1 litr qolguncha. Lekin açık aytib qo'y. Qaynatasiz, ana bunu o'sha narsani qaynatgandan keyin mana suni suzib olib tashlaysiz. Suzib olib tash, giribokka ham suzib olib tashlaysizda, mumiyo bor-ku. Mumiyo 1 gramini ichiga taylab yuborasiz. Tushundingizmi? 1 gramini tashlaysiz. Ana o'sha har qanday virusdi. Tushundingizmi? Qondagi virus bilan boshqa bilan hammasini ko'zini o'yan. Tushuntirdimmi? Tushuntir oldim sizlarga. Faqat uzoqroq 3 oy, 6 oy
Qonni tozalaydi. Har qanday virusni o'ldiradi. Viruslar bor-ku? Viruslar. Tuzalmas viruslar. Chachim tushib jatat. Oxirgi videoni ko'ring, ana shu nima aytaman, sizga bepul usullarni aytaman. Men bizlardan dori sotib olmanglar. Men bepul usullarni aytaman sizlardan, birodarlar. Bepul usulini. Ha deb dori olaman deysizlar. Pax grijasi nima qilsa bo'ladi, yordam bering. Paxviy grijaga. Fuk, which infeksiyaga ham ayting. Aytib o'tdim hozir yuqorida. Hozirgina aytib o'tdim. Tushuntir oldimi? Undan keyin boyagi mana bu narsaga bor-ku, birodarlar. Mana bu narsaga boyagi aytganimdek. 4 litrga solasizlar-ku, 1 litr qolguncha qaynatasizlar dedim-ku. O'sha qaynayotgan payti toza serebro bor-ku, ya'ni kumush. Tushundingizmi? Kumushdi. Boyagi kumush solasizda o'sha qaynaydi. Kumush qaytaydi. Tushundingizmi? Kumush qaynaydi. Ana shu qaynagandan keyin kumushni olib qo'yasizlar. Tasavvur, kumush qaynagan narsa bo'ladi. Boyagi atvar bo'ladi. Ana shunga mumiyo solasizlar, ana shuni ichasizlar. Undan keyin immunitet. Vich kasalligi immunitet tanqisligi. Xo'sh, nima qilish kerak? Immunitet tanqisligi bo'lgandan keyin infeksiyasini imkon qadar tushirish kerak-da, boyagi parazit infeksiyasi itdan tarqagan. Tushirish kerak-da. Ana shokir deganlaringiz. Infeksiyani tushirish kerak, immunitetni ko'tarish kerak. Kim so'rayapti meni shokir? Immunitet, indamang. Immunitetni qanday ko'tarasiz? Radiolozo rozovaya, ya'niki qani oltin tomir degani bor. Oltin tomir. Oltin tomir radiolozo rozovaya. O'sha radiolozo radiola rozovaya. Ana shuni 30 grammini olasiz. 30 grammini 3 litrga solasiz poroshogini. Va solgandan keyin bitta piyola mayiz 200 gram ana uni solasiz, navot solasiz. 3 litr suvni ichiga bir yarim soat qaynatasiz. Yarim soat qaynatgandan keyin tushundingizmi? Yaxshilab g'ijimlab bo'yak savgandan keyin suzib olib, ana shuni ham ichaverasiz. Kerak bo'lsa 1 yil davolanasiz, 2 yil davolanasiz shunday qilib, tushundingizmi? Tushuntir oldim-a? Barmoq terisi yorilyapti. Mana berlar-a, meditsinada buni ham davosi yo'q. Cho'lchanging. Tushuntir oldim-a? Boshdagi ismtaga Otabek 0909 kechagina video qo'yganimga prima efirimni ko'ring kirib. O'sha prima efirda men ana qildim. Boshdagi ismta saqlayman efirda. To'xtab. Tyanitsa koki. Koki. Kechagi efirimda ismta maydargani haqida informatsiya bor. O'simga baligraf not mana bu bilan mana bu giyohimiz bilan bo'li golof nastoyka. Bu bilan ana u yaxshi bo'lib ketgan boshdagi o'simda. Men uni ana unga ham hali ko'rsataman, video qilib ko'rsataman uni. Hindistonga borib tekshirtiryapti, onkologiya yo'qolib ketyapti. Kecha ham yana golosovoy jo'natishyapti. Ana uni opuxul 1 ml kichrayapti, tekshirib borilyapti. Tushundir oldim-a? Tizza og'riyapti. Tizza og'riyotgan bo'lsa, balkim artrit bor. Krapiva bor-ku, qichit qo'yat. Qichit qo'yatni yaxshilab ezib turib ichavering. O'sha qichit qo'yatni ezib turib yana tizzangizga yopishtiring. Tizzangiz og'riyotgan bo'lsa. Oyoq tagidagi stirjim mazurga bo'yna aytdim, 11.07. Siz yana yozyapsiz bu narsani. Paxviy grija, bo'ya aytib o'tdimmi yo'qmi? Paxviy grijaga Ibn Sinoni kitobida yozilgan. Paxviy grijaga chuvalchangni olasida ezib, achchiq bodomda aralashtirasiz. Tushundingizmi? Achchiq bodomda bir dona yoki 2 dona achchiq bodom bilan qo'shib yoki achchiq bodomni yog'ini aralashtirib olib, akuna matata demaysizda bismillah deb yeysiz. 2-3 mahal. Tushuntir oldimmi? Paxviy grijaga chuvalchang bilan achchiq bodom. Prostataga yeting. Prostataga 100 marta aytam. Agar xohlasangiz endi pulligini aytaman. Mana prostataga dvoyno udar, dvoyno udar. Faqat Qozog'istonda bor hozir. Sistemnaya krasnaya volchanka, boligolof nastoyka.
Voleybolov nastoyka. Undan keyin krestistelniy, agar Krasnaya Volchankani o'zi bo'lsa, bo'yni aytdim. Safora Yaponskaya Toshkentda o'sib yotibdi. O'shani bir osh qoshig'ini 200 gram qaynoq suvga damlaysiz-da, damlab turib, ana o'shani kechqurun damlab qo'yasiz, tong otgandan keyin bir 5-10 minut qaynatasiz. Ana shuni mana shu tuberkuloz koshi deydi buni. Kun davomida o'shani ichasiz ham. Betingizga ham surtasiz. Tushuntir oldimmi? Prostataga. Prostataga aytayim, yana juda ko'p narsa bor. Prostatani ismi nima? Van Damme denglar bo'ldi. Bu Van Damme, dvoynoy udar aytgan mana bu Terminator. Mana buni nom qo'yib oldik-ku o'zimizcha. Ham duduqlanishga ketadi, ham prostataga. Urug'i foizi kamlar bor-ku, birodarlar. Yana bitta narsada, kimda spermasi kam bo'lsa, ya'ni urug' foizi kam bo'lsa, maslahatim bir ishlatib ko'ringlar. Hali sinovdan o'tmagan, natural narsa, natural go'sht, chuvalchang emas. Mana shuni ishlatib ko'ringlar. Spermaning foizi kamlar. Masalaga garantiya bera olmayman, xohlasalar sinab ko'ringlar. Endi bepul berishimiz kerak, uning uchun bir ikkitasini topishimiz kerak-da. Keyin vaqt kerak. O'g'lim gemodializda. O'g'lim gemodializda. Gavhar Modira, agar peshobi bo'lsa, eshitib qo'ying. Peshob bo'lsa, saxrni diabeti bo'lmasa, ana shuni juda zo'r yordam beradi. Buni aytgan mana. Ayni damda Almatadaman, ayni damda hamma dorilarimiz o'zimiz bilan birgalikda. Agar gemodializda bo'lsa, Van Damme. Bahor 88. Ha? Xo'jayiningizga bermoqchimisiz? Aytganman, Almatada adres. Almatadagi adresimiz, u qayerda o'z Almatada? Juayli, Juali 15. 115, пожалуйста. Biror narsa ayting Parkinsonga. Parkinsonda bir kunda 3 mahal 2 gramdan 3 mahal asal bilan aralashtirilgan holda chuvalchang yedirlar. Tushundingizmi? Почему вы не приедете в Кыргызстан? В Кыргызстане, Рьяна, в Кыргызстане, знаете, доктора меня не любят. У меня есть информация, которую они хотят типа плохое сделать. Да это вообще-то не боюсь. У нас есть там уже частная клиника, которая нас примет в Кыргызстане. Ну, после Нового года, может быть, поедем. Калкаман. У нас в Алмате адрес Калкаман Джуали 115, братья и сестры. Ой, я сейчас закреплю. Во! Я закрепил, прикрепил адрес. Во, Булат Кука, наш живой филиал Б. Калабаев. Вот его комментарий. Таксикозга Намадова. Аллах, Ирматов. Если я на кардис шекиле, то я айтымку. Так, qayerliksiz? Men Surxondaryolikman. Sudurgiga davo bormi? Xudo xohlasa albatta davo bor ona unga. Mardovnik degan giyoh bor. Mardovnik sudurgiga rastenie mardovnik foto. Вот несколько картинок по вашему запросу. Mana sudurgiga davo. Mana sudurgi epilepsiya. Tushundingizmi? Sudurgi, mana mardovnik. Mana shu giyoh davo.
endometriozga chistotelda bir cho chistotel degan yo'q bor. O'shani bir choy qoshig'ini, 200 grammni damlaysizda. Tushundingizmi? Bir choy qoshig'ini 200 grammni damlab, bir 15 kun 50 mahamonda 11-15 kun 6 kun o'sha 50 grammdan ichib yurasiz. Xuddi shunday qilib nastoy qilib, ya'ni ana qilib, bir osh qoshig'ini 200 grammni damlagan holda 1 soat yarim soat spritsovat qilasiz, ya'ni vlagalishiga, tushundingizmi? Endometriozga bir 45-60 kun 2 oylar mobaynida. Tushundingizmi? Mardovnik qanday ichiladi, birodar? Oldin mardovnikni toping. Qanday ichilishdan oldin? Mardovnikni toping oldin, keyin aytaman sizga. Hayron qolaman, javob qani deganiga Guli Kovatashkent. Men sizga majburmanmi javob berish? Javob qani? Men hayronman, Tashkentskiy. Guli Artikova. Aynan sizga javob bermayman-da, javob qani? Men oshirib qo'ygan joyingiz bormi menga? 5000 o'tkazib qo'ygan joyingiz bormi? Tavba qildim, javob qani? Hayronman sizga. Nima savol berdingiz, javob qani? Men sizga dolzhimanmi javob berishga? Odamni asabiga tegasiz. Iy. Tavba. Kechagida yana boshlayapsizlar-da, javob qani? Yo, men sizga nima dolzhimanmi? Hozir yana bitta yozing, shunda blokirovat qilib tashlayman. Ebe. O'zi kun bo'yi charchaganman. Chuvalchangni xoh quritib yeng, xoh nima qilib yeng. Na ruskom, xomligi cheng. На русском языке мы вас не поняли. Вы задавайте на русском языке вопрос, сестра, брат. Задавайте. Задавайте на русском языке. Я скажу на русском языке. Qora andis tomiri yuz xil kasalga davo, birodarlar, allergiyani davolaydi. Qora andis tomiri yuz xil kasallikka davo. Tushundingizmi? Bronxit, maronxit, sizni yo'tal, potal, ichki infeksiyangiz hammasini hal qiladi, xudo xolasi. Tushundingizmi? Ana qanday ichiving? Qanday? Bir osh qoshiq, bir maydalangan bir choy qoshig'ini 200 grammga bir 5 minut qaynatingda. Ana shuni kun davomida ichib yuring. Yoki на русском тоже 100 раз попросил. Ахер, аке. Брат, на русском языке. На русском языке ты вопрос задай. Хулас, қора андизни томирини 40 граммини. 40 граммини 3 литр суга оласиз. Бояга радиологза қора андиз бор, яна оника борким. Олтин томирни қайнатгандан кейин қилиб қайнатасиз. Бир чойхони 3 литр бу устозларнинг тавсияси. Чиндизми? Ustozim, yana bitta ustozim bor, Alisher aka degan. Rahmatli Hoji boboning kuyovi. O'sha aytib o'tgan. Tak, bir choy qoshig'ini 40 grammini. 40 grammini 3 litr suvga solasiz, mayiz, navod solasiz. Tushundingizmi? Solasiz, ana shuni qaynatasiz yarim soat. Ana o'shani suzib olib, o'shani ichib yuring 150 grammdan. Ha, baraka toping. Mashhur Oxunov. Xullas kitob o'qinglar. Kitob o'qinglar, javob topasizlar. Mana kitoblarim. Mana bu 3dan biri kitoblarim. Mana kitoblar. To'g'ri aytdingiz, kitob o'qinglar, baraka topkurlar, kitob. Kitob o'qinglar. Alkogolni qanday tashlaymiz? Oxirgi videoni ko'ring. Так. Здравствуйте. Можно скажу, у меня на шее Наворотниковая зона, ну, зона киста, бор, сильно болит, что надо, тут, что надо, вот какие-то вколят, сильно болит, что надо, вот какие-то вколят, делай еще голова, приходите, я не понял вообще-то. Shapko'rlikka chistotelni suvini tomizishingiz mumkin. Chistotelni suv yanagidan chistotelni ana qilishingiz mumkin mana. Tak. Hozir aytaman. Shapko'rlik, ya'niki
Hozir aytaman. Сок чистотела. Смотрите, сок чистотела пьют при куриной слепоте. Чаще употребляют в пищу базилик. Чун дизмы? При куриной слепоте. Яники, она он кина сок чистотела. Чистотел деген гиохты давно бы час, буягдай. Козизге томыз ешесам мумкин, ойшаны. А чё рок? Ишна сықымайыз, көл бумайыз, ғамимайын. Чун дизмы? Коздаги, коздаги, яники, гушларга борку, ойша чистотелды давно мастан суртас керей боса. Томызасыз. Катарактагы томыз еш мумкин, чистотелды давно мастаны. Чун тролдым мы? Унаки яна бурнаса. Yana bir narsa, yana bir narsa. Chuda trava degani bor mana bu yerda. Chuda trava, vot, chistotel. Ey, juda ko'p narsa bor-da bu yerda, juda ko'p narsa. Yana kurini slipataga, yanaki ana shapko'rlik. Shapko'rlikka tovuq bor-ku. Tovuqni jigarini olasiz-da. Endi ko'proq jigar bo'lish kerak-da, ko'p. Ey, o'zim tamog'imga bir narsa bo'ldi. Firuladan ichib olayman. Ana bu nima bor-ku? Tovuqni jigarini olasizlar-da, qaynatasizlar. O'sha qaynayotgan payti pariga ko'zlaringizni tutinglar. Tushundingizmi? Ko'zga parni tutinglar. Tushundingizmi? Kerak bo'lsa kallaga o'rab olib. Ha, tushundingizmi? Kallaga protensani o'rab olib, mana unday qilib ko'zingizni tuting kerak bo'lsa. Keyin oxirida o'sha jigarni o'zingiz ham yeb qo'ying. Tushuntirdimmi? U ribyonga sidina. Ну, что такое сидина? Полип желчным пузырем. Опять. Чистотел. Одна чайная ложка чистотела на 200 грамм кипятка. Употребляйте на целый день, братья и сестры. Всякие полипы. Полипы, кисты. В печени, в желудке, в почках полипы. Всякие полипы, кисты. Изнутри. Jigar qotishiga, vaskulitga dori aytvoring. Да, конечно, можно убрать папилломы. Длительное время, но можно. Есть папилломные вирусы, надо устранить это. А где это находится? Это в крови. А что очищает кровь? Что? Что? Jigar sirrozga bo'lganlar shunga davo borim. Bor, birodar, bor. Ayni damda Qozog'istondamiz, dorilarimiz bizlar bilan birga. Kimga kerak bo'lsa, brat Bulatga ana telefon qiling, mana Kalabayev. Ayni damda 2 kun shu yerda bo'lamiz. Kalkaman Juvali 115, 115. O'sha yerdan kelib olib ketasiz. Yoki telefon nomeri Plus 7, 700, 145, 6652, shunga telefon qilinglar. Ayni damda shu yerda biz, hammas. Tushundilaringmi? Telefon nomer, jigar sirrozga dori, Qozog'iston ichida. Plus 7, 700, 145, 6652. Ha, admin. Shamollashga nima qilsa bo'ladi? Bo'yni aytdim-ku, ana uni. Mardon, shas. Bo'yni aytdim-ku, ana uni shamollashga. Oson tuyuladi. Piyoz bilan shakar. Sepib qo'ying, suv chiqqan, ana shuni iching. Testosteronni ko'tarish uchun. Xohlasangiz, mana dvoynoy udarimiz bor. Adres bo'yicha ana qilsalaring nima qiladi? O'zbekistonga ham qilamiz, xudo xolasa. Yoki o'zimizni yer bag'irlagan temir tikandi, yoki terminatorda iching. Terminatorda bir narsa deyolmayman, lekin zo'r narsa. Chuvalchangdan ham zo'r, mana dvoynoy udardan ham zo'r.
Просто мен ҳал аниқ жавобини билганим йўқ буни. Ёзилишча шундай. Правильно? Ҳа, дорилардан ҳаммаси. Аҳа. Bolalar siyip koyuşuda, birinci nöbette, birinci nöbette bolalarda parazitlerden, parazitlerden halos etin. Yani ki kurtun tökün. Özbekistan'a nömer var mı? Xudo xolasa Özbekistan'a hem nömer ana qilaman. O'zbekistonda yangi yilgacha abivit qilaman xudo xolasa joyimizda. O'zbekistonda faqat Buxoroda joyimiz bor hozir. Bir yaxshi yigit ana qilgan. Bizlar uchun katta bir 100 bir 300 kvadratligimi bilmayman, ana qilgan. Joy tayyorlagan Buxoroda. Ismi ismi nima edi? Fayz. Ism Fayz. Fayz degan yigitimiz bor. Juda yaxshi yigit. O'sha mashinani sotib joy taxlagan. Buxoroda joyimiz bo'ladi. Xudo xolasa Toshkentda joyimiz bo'ladi. Sayramda. Sayramda ham joyimiz bor. Sayram. Ya'ni Chimkentdagi sayram bor-ku. O'sha yerda. Buxoroni, Buxoro shahar Kanechka trolleybus o'sha yerda bo'ladi. Номер, номер телефон. Кого номер телефон? Братья и сёстры, ещё. Смотри, телефон номер. Я сейчас покажу, кто в сайраме. Ким сайрамда бёсэ? Мана сэлэга озу телефон номер көрсэна. 404-23. Карайда, ким сайрамда бёсэ? Хамма дорларымыз бор. Кереде. Хамма дорлар бор. Қазақстанды ичи да. Нэмэ екі дору керей бёсэ? Худа хоғласа. Sayramda ham bor, Almatada ham bor. Hozir telefon nomerini ko'rsataman. 8 707 404 7127. Sayram, ulitsa Al-Farobi, dom stroy dom. Material ro'parasida. Screenshot qilib olinglar. Tushundingizmi? O, Sayram. Как можно забрать ваш порошок? Я уже Мардон. Звоните на этот номер. Или на номер, сейчас я запишу номер, который, запишу номер, вот, плюс 7, 70, 700, так, 145. Вот. Во. Если же, кто, вот, Алмата, это Алмата. Алмата, это Сайрам. Во. Это Сайрам, а это Алмата. Понятно вам? Вы не читаете сообщения? Нет, я не читаю сообщения. Не успеваете? Вас тысячи, братья и сёстры, не обижайтесь, пожалуйста. А то я сейчас обижусь. Там кто-то пишет, опухоль желудка, можно лечить. Опухоль желудка, я уже сказал, боли голов, настойка. Хозыргина айткеаном дай, капсула кераем, бошка нарса кераем, пожалуйста, моя телефон номер лабор, бемула мурожат халиля. 3 марта инсульт бойса хам, олден олинг, бродар. Oldini oling, mana insultga dori. Sariq kasal bo'lamiz, ba. Doktorlar kulib chiqdi, koksartroz, chuvalchang davomi ish deb. Mayli edi, chuy ana unda mashhur oxunim birodar, o'sha videoni menga taylab yuboring WhatsAppimga. Men bir ko'ray, qaysi bir doktor aytgan. Og'ziga puh kalish bilan uraman o'sha aytgan doktorni. Tushundingizmi? Puh, kalish bilan og'ziga uraman, o'sha kulgan doktorda.
Birodar, men davolash usulim avvalambor xudo bepul. Uy sharoitida da bepul davolang. Koksartrozdan duvalib ketgan ana davolanishga bitta uy emas, boshqasi emas. Mana shuncha. Shuning uchun aytib chiqayman men. Aytdim, o'sha doktorni og'ziga puh qalish bilan uraman kerak bo'lsa. Chuvalchan koksartroz davolamaydi degan doktorni. Tushundingizmi? Men kecha bitta video ko'rsatdim-a sizlarga. Bitta video qilganman. Tuberkuloz kostey. O'zbekistondagi doktorlar ham, Almatadagi doktorlar ham faqat operatsiya qilib ochamiz, keyin ko'ramiz deydi. Oddiygina chuvalchangdagi bir haftaga hassasini taylab oldimizga rahmat aytib keldi. He, birodar nima deyapsiz? Men sizga hozir videoni ko'rsataman. Kasallikdan qutuldingiz? Qisqa bo'linda. Suyak tuberkulyozni. Kostni tuberkulyoz. Nu, nima yediz? Chuvalchang. Chuvalchang? Necha oy bo'ldi ichganingizga? Bir hafta. Bir hafta. Ancha yaxshi bo'lib qoldingizmi? Jugurib qo. Rahmat. Juromay. Hozir nima uchun keldingiz oldimizga? Rahmat aytdim. Rahmat aytgan. Hozir aqlar. Qancha barmoq jerim qolmadi? Tashkentga bordim. Almatadan pugul aylanib keldim. Birinchi sizga ana yedim. Rahmat. Sayrında gezdi vardı. Maşallah. Rahmet. Havadan kaçsın. Midi istiyordu. Oşa doktorda oğlum ne olup ki? Oğuzge puh kardeş bunu orama. Yok, uyumga bormayla. Şölpan. Uyumga mana şaroitim yok. O deyken bakal bola bölsem ben. Çöpon yigit bölsem ben. Murat ana. Singlem opa mısınız bilmiyim ben. Yok. Так, чувалчанг масаласида Булат агани, яъни брат Булат телефон номер могу дать. +7 700 145-66-52. И для инсульта, гепатита, и для цирроз печени есть. И акахон окин. А синлим? Чун дизе? Шуна санши, шу телефон номер оркалы олишингиз мумкин. Ман сизга шу ана бу шарт эмас, мажбур эмассизлар буни сотиб олишга. Сизлар уй шароитидан бемалол ерди қозиб қилишларингиз мумкин. 100 марта айтдим. Уй шароитида бепул пул ҳаражат қилиб нима қиласиз бунга? Уйингизда қилинг. Gemodializdan xudo xolasa sizlarga va'da bermayman, lekin Qirg'izistonda shunchalik ko'pki gemodializdan qutulib ketgan. Chimkentda ham bor, Qozog'istonda ham bor. Tushundingizmi? Allergiyaga davo bor. Gemodializga bo'ya yuqorida 2-3 marta aytib o'tdim. Toshkentda ham chuvalchang bor, Dilfuza. Так, ishdi bo'ldi. Muhammad Tursunboyev 100 marta aytdim sizga, nima? Siz eshitmaysiz shekilli. Jigar sirroziga xudo xohlasa davo bor deyapman. Tushundingizmi? Men sizga telefon nomerlar berdim, nimaligini ham aytdim. Oling, ishlating. Charchadim, ahi charchadim. Asab chiqyapti. Asab. Qayta-qayta aytayapman. Davo bormi? Davo bor deyapman. Jigar sirroziga. Aritmiyaga astragal. Rastenie astragal aritmiyaga. Tushundingizmi? Astragal degan gap yo'qdi. O'shanga qo'shasiz astragalga. Так, цветки боярышника, кроваво-красного боярышника, ya'ni qizil do'lananing gulini qo'shasiz. Unga yo valeriana, yo melissa lekarственныйni qo'shasiz. Keyin pustyrnik serdechnik. Pustyrnik
Serdechniy degan giyoh bor. O'shandan keyin yana qo'shishingiz mumkin jeltushnik degan giyohni qo'shsangiz, uchani aralashtirib, o'shani bir osh qoshiqni 200 gram damla kundamunda ichsangiz, xudo xolasa aritmiya, gipertoniya, yurak og'rig'i bo'lasmi, stenokardiya, ishemiya, taxikardiya. Chunki ana shulardan xalos bo'ladi, xudo xolasa. Yo'q, lichkaga qaramayman, Doniy. Lichkaga umuman qarolmayman, umuman vaqtim yo'q. От артроза что поможет? Дождевые черви. Синовит киста Бейкера. Синовит киста Бейкера. Возьмите чистотел. Возьми чистотел. Одну столовую ложку на 200 грамм кипятка. На 200 грамм кипятка. Нет, так сделайте вообще-то. Чайную ложку на 200 грамм кипятка. По 50 грамм будете пить от киста Бейкера. И другой. Три раза пейте, а 50 грамм останется. Вы намагните... Хлопточу бумажный материал. И каждые 2 часа обменяйте это. Лечебную повязку делайте. Отдельно отдельно для питья, для лечебной повязки. Каждый день надо обменивать. Это киста Бейкера. Всасывает. Durdonam bu o'stirish agar ota-onangiz kalta bo'lsa siz ham kalta bo'lasiz. Alohida ota-onangizdan o'tib keta olmaysiz. Balkim tog'ayizga ketishingiz mumkin. Sabzini sokin iching, parazitlardan ichingiz qurtdan to'lib ketgandir. Birinchi navbatda qurtlaringizni to'kib tashlang. Tushundingizmi? Undan keyin sabzini sokin iching ko'proq. Желудок, язва. Конечно, можно. Конечно, можно. Желудок, язва. Несколько недель или... Или около месяца облепихового масла под чайной ложкой 3 раза в день на голодный желудок. Или самый простой способ... Подорожник, сок подорожника. По столовой ложке 3 раза в день. Можно добавить на 3 столовые ложки 1 столовую ложку меда, разбавить и пить этот сок 3 раза в день по столовой ложке. Oylam gematit. Gepatit bo'lganmi? Birodarlar, gepatit muammo emas. Jigar sirroz, gepatit, insult hozir meni qiziqtirmaydi. To'g'ri tushuninglar, bu sinovdan o'tdi bu narsa. Men hozir onkologiyaga qiziqyapman ko'proq, yana boshqa qizillarga. Hammasini o'qimayapman, to'g'ri. Boshqa kasalliklar haqida o'qiyapman, izlanyapman, birodarlar. Я заканчиваю эфир, братья и сестры. Я уже устал. Все, братья и сестры. Будьте здоровы. Я поделюсь эфиром, ладно? Варикозга айткенман. Будьте здоровы.